2019 yilda ishlab chiqargan, tayyor kreditli, 1600 dollarga zo'r holatda Spark kelib qoldi. Bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Kanalni qo'llab-quvvatlab tursa, statistikamiz ko'tarilib oladi. 2019, краска si toza, 142 ming yurgan, chiroyli sakkiz, 18 kunlik bonus тонировка si bor. Holati yaxshi, чехол, полик, коврик hamma yo'g'i joyida. Olasan, minasan degan Spark. Toza ekan краска si, 142 ming yuribdi. Mexanika. Mexanika расход ko'pchilik biladi, oz bo'ladi. Chiroyli песочный stoplari, ikkita kolonkasi bonusga, запаска largacha o'rnida turibdi ekan. Benzinda yuribdi ekan. 142 ming hayot davomida benzinda yuribdi. Endi bu 6 testda расход qilsa, bu metanni narxiga benzinda yurganga ham yetmaydi aka. To'g'ri. Xo'p, katta motor, ABS sistema, rul gidravlika, hamma yo'g'i joyida. Xolos, o'z uchun bitta gaz qo'ydirib olasiz. 1 yil 2 oy kreditdan to'lab qo'yilgan, 2019, narxi 1600 dollar. Layk bosib aka, обязательно obuna bo'lib, video tarqatib yuboring aka. Sizni qo'llab-quvvatlashingizga biz zormiz aka, bitta charchamasdan urib qo'yasiz.